instabloger Asal Xoni o'ldirib ketildi. Ijtimoiy tarmoqlarda instabloger Asal Xoni nomi bilan tanilgan shaxsning o'limi haqidagi xabarlar yashin tezligida tarqalmoqda. Ijtimoiy tarmoqlardagi mazkur xabarlar yuzasidan UzNews uz sayti Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmatiga aloqaga chiqqan. Shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati Asal Xo'jayevani o'ldirib ketilganini tasdiqladi. Saytimizning ichki ishlar organlaridagi manbasi ham mazkur xabarni tasdiqladi. Mazkur xabar yuzasidan bosh prokuratura axborot xizmati xabar berdi. Aniqlanishicha, joriy yilning 18-mart kuni Yashnobod tumani Maxtumquli ko'chasidagi uyda Asal Xonining murdasi qotillik alomatlari bilan topilgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, jinoyatni fosh etishga qaratilgan tezkor tergov harakatlari olib borilmoqda. Natijalar haqida qo'shimcha xabar beriladi. Eslatib o'tamiz, bundan bir muddat oldin Asal Xoni o'z uyida kaltaklab ketilgan edi.